Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar, xudo xolosa bugun 2-maygam keldik. Barcha qardosh respublikalardagi do'stlarimizni 1-may bayrami yaqinda kelayotgan 9-may bayrami g'alaba kuni bilan va 7-mayda kelayotgan ashurakani tug'ilgan kunlarini tabriklayman. Assalomu alaykum, barcha bizni ko'rib turgan o'rtoqlar, obunachilarimiz, yangi kirganlar, yaxshi yurtlarim hammalaringiz. Dünyanın her bir burçayı da, kayısı burçayı da yürgen bulsalar da bana keçe Samara'dan Kamışlı mahallesinden mi Halmet Hamit Akeman'a gablaştık. Yani Andıcan'da merhametinden 13 yıldan beri şu Samara'da işler yürüp bu Bola Çakamı'ndan deydi. Sumali'ye kalışıktı. Bir ota 40 yılı şu Orta Asya'da işler gitken eken millete Tatar bulsa geri. Ondan interviyo aldı. Körü kursam oldum. Aşırıca misafirçiliydi. Müsabırda yürgen bilerdi. Bir kılgı kürsat dolayı köyü közümde yaş akıp giderdiydi bir. Kursan buldum çünkü. O şey nümeler kürsat dolayı köyü bitti. Bizi bas umman vatanlarımız, vatanımızda videolarda kürsük. Közümüzden yaş akıp giderdi. Bari vatanımız, yüreğimiz ezil giderdiydi. Şunun için avala sabır versen müsabırdayı dostlarımızga. Barça koşuna Kırgızistan, Tacikistanlılar, Kazakistan, Özbekistan ahli. Hazır bugün Tamidor haqida ko'rsatuv davno bir oy oldin qilishimiz kerak-da, hechdan ko'ra ko'y, chunki Qirg'iziston, Qozog'iston tomonlarida, Rossiya ulkalarida pomidorlarni endi ekilyapti mana kech hali. Chunki har bir narsani oddiy usullari bor, bizga ham shu o'rganganmiz, shunga o'rgatishgan. Shu usullarni ekishda oddiy usuldan foydalansa yaxshi bo'ladi, chunki pomidorni ko'pchilik hozir Voy. Bir-biriga. Mana pomidor ko'chat bo'lsa, mana ko'pchilik shunday ekadi-yu, maytani ekib qo'ya qoladi, mana, manday qilib. Bunday qilib ekib qo'yadi, mana. Chetigacha ko'madi-yu, bag'i qolib ketadi. Bu pomidor ko'karadi, albatta, endi bo'laman, bitaman deb hali meva qilaman deganda, mana kichkit nimasi ozgina joyiga egallagan tamana. Betan hech qancha tomir olmaydi va vafot etadi yo qazo qiladi yo bandachilik deb bajo keltirib gitlar kabut bo'ladi. Yoki bo'lmasam bo'ladi albatta. Bu ham juda beor narsa, lekin yaxshi rivojlanadi, bunday chiroyli bo'lib hosil olmaydi. Endi buni eng yana bitta zo'r yo'li mana shu pomidor ko'chat bo'lsa mana. Mana shu kecha ko'mamiz. Bilib olinglar. Ko'ndalang qilib turib mana. Mashidgacha ko'mib qo'yamiz. Qisqa tomog'ini tagigacha ko'mamizda. Bir xilgilar o'sha oyog'idan ko'madi. U bo'lmaydi, oyog'i mana. Endi mana shu yerdan ko'mamiz. Tomog'ini tagidan ko'msak, mana shu yer shundaqangi tomir oladi qarang endi. Mana shu tomir qanchayu, endi shu yerdan 1 qarich 20 santimetr joyiga tomir olsa qancha? 20 santimetrda tomir olgan pomidor bilasizmi? Shu 15 ta pomidor ko'chatini hosilini hayda beradi. Mana shu yerdan olgan, mana shunda ekib qo'ysangiz, bu tomir nima qiladi? 2 ta, 1 ta pomidor qiladi. Shuni hozir ko'rsataman. Shuning uchun Maladesh esdan chiqmadi, xat yozinglar. Nimamiz ozayib ketyapti. Transmotorni ko'paytiringlar. Mana hozir buni oldin ko'rsataman. Mana oddiy joyga, joy ham yo'q, joy oqtarib, hamma yo'q ekilgan va qolgan suhbatni davom ettiramiz. Mana endi ko'rinib turgan bo'lsa, mana hozir buni hozir bittani yaqindan ko'rsataman. Mana hozir qaranglar. Mana shu pomidor bo'lsa, mana ko'chat yerda turibdi, ana qarang holatini. Bir qarishdan ortiq. Mana endi buni nima qilamiz? Bismillahir rahmanir rahim. Mana. Tomir mana. Mana shunday ko'mamiz buni. Mana. Bir qarishdan o'sha qoldi mana. Mana keyingisini ham mana. Ana qarang. Mana ularni ham qanday ko'mamiz mana. Mana bir qarish bo'lsa. Qo'qmi mana ko'm tashlaveramiz mana. Buni ham. Deklib sal chiqib qolsa bo'ldi o'zi. Rivojlanib ketaveradi ana. Ko'rdingizmi? Qancha joy qoldi.
Mana üç o'g'li ham hozir. Qanday ekamiz ko'rinib turgan bo'lsa. Mana. Mana o'zi bu hali rivojlanib o'zini top oladi. Mana endi qarang. Tomog'ini tagigacha ko'mildik. Bir qarichkida 20 santimetr tomiri ketdi mana. Mana buni endi suv bilan bostirib qo'yamiz hozir. Suvni olib kelamiz. Mana endi bunga suvni bostirib qo'yamiz mana. Suvni ham rosa bostirib o'sha tomog'ini tagigacha kelaveradi suv. Bu da ozgina joydayu, lekin asosiysi maqsad shuni ko'rsatish. Chunki har bir narsani oddiy sekreti bor. Suvni ham bostirib tashlaveramiz. Mana endi bu yerda suv bo'ldi. Suvdan keyin 2 kun 3 kundan keyin bir chopib qo'yamiz buni. Chopish hamma biladi. Köhreye turpoq tortamiz. Ana endi bu turaveradi. Bir oymi, ikki oygacha. Pashti bir oygacha suv kerak bu. Gullab, rosa gullab, balki qorayganda ne suv beramiz. Buni ko'rsataman jarayonda hozir mana. Mana hozir 20 santimetr o'sha suvni tagida qoldi. Bostirib qo'yamiz rosa tomog'ini tagigacha. Oddiy nima, buni ham biz ham ekib oxiri kimdandir hamma narsani bir oddiy bo'lsa ham qonun qoidasi bor ekan. Mana. Ozgina joyiga ekdik. Chunki boshqa joy yo'q bizda. Mana. Ana, suv rosa nimasiga keldi mana. Ana endi bo'ldi. Suvni opora. Mana suv to'ldi rosa. Mana endi 2 kun hozir havo isib ketdi, 2 kunda yetilib qoladi bu. Shunday ko'hraga turpoq tortib qo'yamiz. Mana endi hurmatli o'rtoqlar, bu o'sha bizni sug'oriladigan yerlarimiz. Mana hozir Qirg'iziston tog'li rayonlari bor, Rossiyalarda bor. Endi bahor kelyapti. Endi ekishyapti. Ularda nam juda ham ko'p, nam yetarli-ku. Sug'ormasa ham yomg'ir ham bo'laveradi. Unda joylarga mana oddiy usul bilan ekiladi. Shuni ko'rsataman hozir. Mana bu ariq bo'lsa, mana. Ariqni qazidik-ku, mana. Ariqni ko'mib tashlaveradi mana. Xo'sh. Mana suvni quydik. Mana suvni quydik. Ko'rinyaptimi mana? Mana. Buni ham shekacha ko'mamiz mana. Suvni quydik. Chunki shu bilan bu yomg'ir yog'adi bu tomonlarda. Mana. Mana shu bilan o'zi yetadi mana. Mana. Mana shu namli joylarda juda ham ko'p ketadi mana. Oddiy usul, biz ham bularni o'sha kimlardandir ko'rib mana. Hali suv ketdi ana. Ana. Ana shu suv o'sha Rossiya o'lkalarida yomg'irli joylarda o'zi yetadi shu mana. Tushuntira olgan bo'lsam.
Rahmat ettik. Çünkü tağlı mana Kırgızstan tağlarda jangır joğup turadı-yu. Mana men kichkina joyga ko'rsatdim oddiy qilib. Eng asosiysi, ozgina bo'lsa ham tushuncha bo'lsa, sizda o'sha pomidorlar ser hosil bo'ladi. Mana shu pomidorlarni bir oy oldin ekkanmiz, mana. Ekkandan keyin suv bermadik. Endi 2 kun bo'ldi suv berdim. Mana o'sha suvdan tortsangiz qorayib oladi. Mana endi gulga o'tirdi. Mana hozir yana suvdan tortamiz. Mana shu nechalab mana necha meva olishni boshlagandan keyin azotni berib yana bir chopib turib suvni bostirib beramiz. Uju bular mana nimasi tayyor. Tanasi yaxshi bularni tepaga bog'lab qo'yamiz. Xudo xolasa. Mana bular ham o'sha aprelda boshida ekilgan mana 1 oy bo'ldi. Endi suv berildi mana uju mevaga yotdi mana. Mana mevaga yotdi. Sudan tortdik rosa qorayib suvsab mana barglari to'kilganga o'xshab ketdi mana. Mana shunday bo'laveradi balki mana. To'kiladi oxiri suvsagandan dod deydi. Mana endi suvni berdik. Mana endi mana nimalar ketaveradi mevasi. Nimalar ham. Shu qadori bolgarskiy ham mana. Suvdan tortdik rosa mana suvni berdik o'zi gullashni boshladi mana. Bu suvni ahamiyati juda ham katta. Mana hurmatli o'rtoqlar, har bir narsani o'sha ozgina bo'lsa ham qonun qoidasi bor. O'sha pomidor bodringda agrotexnikasi bir-biriga o'xshab ketadi. Mana o'sha bodring pomidorlarda juda ko'p joyda 2 sezoni ketyapti. Katta maydonga ekasizmi, boshqami? O'sha sug'orilmaydigan, yomg'ir bilan bo'ladigan yerlarga mana hozirgi ikkinchi usul juda ham yaxshi. Uni ham tobog'ini tagigacha ko'masiz. Sug'oriladigan joyli yerga ekilganlarni ham hozir ekib, bitta sug'orib qo'yasiz. 2 kundan bitta chopib qo'yasiz. Shu bilan tek qo'yib berasiz. O'zi yer quriydi, o'ti chiqadi, boshqa bo'ladi, chopib qo'ygandan keyin o'sha pomidorni agar yana bir suv berib yuborsangiz, qalay bo'yapti endi ham bo'y? Kinoga olib qo'yaymi? Ha, nima bo'ldi? Ha, itlarni endi itlarni bo'yniga aytaqa qo'yamiz, sirtma qo'yamiz. Qo'shnimning karamini it tepalab ketdi. Mana endi demoqchimanki, o'sha suvdan ekilgandan keyin suvdan tortilgandan keyin o'sha nimani qanday desam bo'ladi? Mana endi misol. Mana misol endi shu pomidor bo'lsa, masalan mana ektingiz-da ekkandan keyin mana tomiri nimjon bo'ladi, kichkina bo'ladi. Bir xilga odam suvni beraveradi, Mana tomirga suv tayyor kelyapti-da, tekinxo'r bo'lib qoladi. Suvni oladi-yu, sekin yashab, mazza qilib yuraveradi. Endi mana u tepaga o'sib, balad bo'lgandan keyin tomir ketmagan-da uzoqqa. Sekin ketadi, tinchiydi. Yoki bo'lmasam bitta meva qilganda yiqilib tushadi. Yoki bo'lmasam yaxshi meva olmaydi. Mevasi kichkina bo'lib qoladi. Endi siz hozir ekib qo'yib, pomidordami, bodringdami ekib bitta suvni berib, suvni berasiz, chopib qo'ygandan keyin tek qo'yib berasiz. Suvni suvdan tortgan sari mana tomir oqtarib, tomir ko'payadimi? Mana shu tomir, mana shu o'zi daraxt bo'lsa, tomiri bundan 3 barobar atrofiga ketadi. Chunki harakat qiladi, ha. O'rtoqlar, ha, suv yo'q. Davay deydi, hamma tomirga buyruq beradi. Nam oqtarib ketaveradi, natijada ana u sizni bodring va mo pomidoringiz zo'r tomir oladimi? Ungacha 20 kun o'tib ketadi, yo 10 kun yo bir oy o'tib ketishi mumkin. Ana endi siz ungacha mana gullab oladi mana. Shu pomidor gullaydimi? Tomirlar ketdimi, gullab uje nima meva qilishga o'tadimi? Ana o'shanda azot bilan bitta suv bostirib bersangiz, mana tomiri ketgan ancha bir qarishganmi? Mana uni shunaqangi ketadi, chiroyli bo'lib, mevani ham katta qiladi. Ha, mana tani ham semirib pishib oladi. Baquvvat semirib ketadi. Ana natijada ne pomidordan yaxshi hosil oldim degan gaplar bo'ladi. Mana oddiy suhbat qildik. Har bir narsaga bir narsa, eng asosiysi butun mevalarda bor qiladigan ham suv, yo'q qiladigan ham suv. Shuning uchun sug'oriladigan yerlarga ozgina e'tiborli bo'lib, o'sha pomidorlarni o'sha shu tomog'ining tagigacha ko'mib, mashinagacha ko'msangiz, pomidorlarni polni tomir oladi va natijada
dahşat zor bo'ladi. Shuning uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bora kelyapti turgan bayram, bugungi bayramlar bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Kamchiliklar bo'lsa yozib qo'yasizlar. Xatlardagi yozib tashlanglar. Biz ashuralarga yana ishlar davom ettiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Butun o'sha musofirda yurgan do'stlarimizni yana bir bora sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilaymiz va ishlarga baraka. Mana bevalar pishyapti, kim ashuralarganiga kelaman desa bemalol kelib tomosha qilib ketinglar. Bir oddiy bog'larimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana endi bir hozgina aylantirib chiqamiz mana. Bu o'sha Krasniy Moskva shoptolimizga ujaran kirishni boshlabdi. Voy. Bu krepson olmamiz. Bu anjir shoptoli mana. Ya xudo xolasa hadimiy pishaman deyapti-da mana pomidorlar. Uju rada suvdan tortdik, suvni berdik endi mana qarang tanani. Boshmaldag'imdi mana qo'limdek keladi mana. Endi buni yana o'tirib tozalab bitta o'g'itni beramiz. Mana yoniga makka johori ham ekib qo'yganmiz. Mana. Hali pomidorni bu tomoniga makka johori eksa bo'laveradi. Yana nimalarni ko'rsatishim kerak? Xo'sh. Mana bodringlar. Mevalari mana. Ye, pishib qopdi-yu mana. Bularda ham o'tini yulib tozalab, yana bir o'g'it berib, endi suvni berilaveradi har kuni. He, mana. Bodringimiz ham o'sha bod suvdan tortilgan osa mana. Mana. Bu nokamizning mevasi mana. Mana. Hurmatli yo'ldoshlar, ko'ngil beringizlar. Ko'ngil beringizlar. Mana. Mana o'rik, zardoli, erik. 7-chi mayga pishish kerak deb bilmayman endi pishib qolar, xudo xolasa. Mana olmalar qarang. Intensivli olmalar. Xo'sh, yana bitta. Mana biz onorlarni xudoga shukr sovuq olmadi. Zo'r meva qildi mana. Mevalari yaxshi. Ustida bo'lsa mana yong'oq bo'lib turdi, karlikoy. Bu tomonda o'rik hammasi bo'ladi. Endi bularni ostida mana yong'oq bor, o'rik bor. Bu yerda anor, ana ostida olma ham meva sotib turibdi mana. Sizdan faqat e'tibor qilsak hamma narsa xudo xolasa bo'laverar ekan. Shoptolilarimiz. Mana bu baxmal o'rik ostiga mana o'rik ostiga shoptol ekamiz, mana mevasi bu ham bo'laveradi. Ha mana endi bitta. Mana kulpuninglarimiz ham bo'lib yotibdi mana. Bismillahir rohmanir rohim. Tatib qo'yaman. Xo'sh. Mana. Kulpunoydi. Mana kulpunoy. Aromatni. Mana oddiy joyga ekib qo'yganmiz, bo'lib yotibdi hammasi. Mana yana shoptolalar. Mana karamam. Gulkaram bo'lib yotibdi. Uzumlar mevasi mana. O'tgan yil ulangan edi, mana meva sotib yotibdi bu yil. Bu dehqonchilik bir shunaqa ajoyib narsa.
Hoy. Yana. Ana. Olmalarımız. Oo, mana şaptalılar. Daha olasa ortaça. Şu mana tunov kungi ulamamiz mana efekt beribdi mana. Yukarı yaptı. Postunu organizm. Kimdir ko'rsating debdi. Bu o'ylanib turibdi. Biz vazifamiz ulug'ramiz, ulug'ramiz, ketgani ketaveradi. Mana razmarin olmamız. Ha, güllarimiz endi 6.5 bo'ldi. Ha, Nilufar gulimiz 7.5 da açılışta başlaydı elbette. Ye. Ha, 7 bu saatimiz dengelle yaptı. Mana yelimiz. Mana anjir şaptalı. Mana bitta üzümlerimiz. Chiroyli bo'lib. Turibdi mana, Xudo xolasa. Mana nima bo'lsa ham oddiy ashralakani bog'idan intervyular, sog' bo'yinglar. Yani yangi kelganlar xush kelibsizlar. To'g'ri. Savolga javob bera olmaysiz deb bir do'stimiz yozibdi. Qaytdan javob beraman savolingizga do'stim. O'sha kinolarda qilyapman, qo'ldan kelganicha. Men sizga savol yozaman, javob yozaman, ishdan qolib ketaman do'stim. Mana olmalarimiz. Shuning uchun javob yozmasam bir so'kib-so'kib qo'yaverasiz ashur akani. Mana shoptolilar. Bitta yamaga oqlisi, qizillisi mana. Bo'laveradi mana bitta yamada bo'lib turibdi. Mana bunus. Mana shu bir haftada pishadi Xudo xolasa. Mana ustida shoptolimiz bor. Bular pensiyaga chiqsa deb payga ikki qo'yganmiz mana zapas. Bu ham meva solib turibdi mana. Mana ashur akani ham otasiga rahmat, shu meni ko'rib turganlarni ham dadasiga rahmat. Mana mevalarni qarang, buni ko'rib qanday odam mazza qilmaysiz, buni qarang. Bu yana zapas shogirdlar ekib qo'ydik. Mana jannat yurtimiz bor. Bir odam aytibdi, bir kuni xat yozdi, jannat nari dunyoda. Ha do'stim, jannat shu dunyoda. Degani odam yo'q mana. Sen hozirgi hayot bilan yashash kerak, hozirgi jannat shu yurtimizni obod qilsak, jannat degani ham yo'q, bekami ko'z degani chiroyli degani. Shuning uchun shunday yerlarimiz, shunday yurtimiz, shunday ob-havomiz bor, O'rta Osiyo xalqlari faxrlansa arziydi mana. Olmalar. Mana. Qarang. Kundan kun katta bo'lyapti. Yurtimizda nima eksak bo'lsa, nima kerak yana? Shu meni hovlimda 100 xil meva bo'lsa, xohlagan yeyman-ku, biroq so'kmaydi. Nimaga qiyoslash kerak yana buni, hayronman. Mana, gullabdi. Hidini qarang, uzumlarning gulini hidini. Ajoyib. Güllaşta başladı mana Xudo xolasa. O zaman yürüp çıkıp etkim kemiydi. Talab şu 5'te turgan bo'lsak mana. Qancha chiroylik. Qanday endi sizlar baho berasizlar promotorga bog'liq. Ko'rsatib qildim ozgina. Nima bo'lsa ham. Xursandman mana. Yong'oqni ulagan edim. Mana natija mana. Bir hafta bo'ldi mana. Mana yashab turibdi. Xudo xolasa. Bu o'rnashmagan. Bu o'rnashgan mana. Natijalarni ko'rsating debdi. Bitta gap, natija ko'rsatish kerak albatta, lekin bitta biz harakat qilaveramiz va o'sha natijani o'zi
Xudo xolasa Alloh taolo berib qo'yaveradi. Biz harakat qilamiz. Agar natija bo'lmaydi deb urinmasak, ha bo'lmaydi desek bo'lmaydi deb yuraveramiz. Masalan, mana nok. Bizga da nok bo'lishi mumkin emas edi. Polkarlik va noklar bo'lavorar ekan mana oxiri. Sifatli, sog'lom yetishtirishni o'rgandik ozmi ko'pmi? Yana bir narsani ko'rsataman.